Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, keyingi vaqtlarda firibgarlikning turli tuman ko'rinishlari ko'payib bormoqda. Mo'maygina pul ishlash maqsadida firibgarlar har xil yo'l bilan odamlarning ishonchiga kirib, ularni chuchurishga urinmoqda. Navbatdagi firibgarning o'ljasi samarqandlik san'atkor bo'ldi. Firibgar yigit samarqandlik san'atkorlardan biriga qo'ng'iroq qilib, o'zini telekanalda ishlashini aytadi. Suhbat davomida telekanalda efirga uzatilib borilayotgan va juda ko'p muxlislarga ega bo'lgan teledasturlarning navbatdagi soniga san'atkor izlanayotganligi va o'zi shu ko'rsatuvda boshlovchi ekanligini bildiradi. San'atkorga o'zining ko'rsatuvga chiqarishni va'da qilib, undan o'z nomiga rasmiylashtirilgan plastik kartaga 1,5 million so'm miqdordagi pullarni o'tkazib olishga ham erishgan. So'ngra telefonni o'chirib g'oyib bo'lgan. Ko'rsatuvdan sado bo'lmagach, san'atkor Samarqand shahar bo'yicha ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limiga ariza bilan murojaat qilib, ushbu shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Tezkor qidiruv tadbirlari natijasida mazkur firibgarlik jinoyati fosh etildi. Uni Andijon viloyati Marhamat tumanida yashovchi 36 yoshli shaxs sodir etganligi aniqlandi. Hozirda ushbu holatni sodir etgan shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda.